başkaça hareketler işletilirken, çapbançası gibi işler verirler. Çıralı ulaki yaraşardı. Doğru kıp ayken de, ben uladan okulakken o erkek kişiye, birimiz rakısıya, otonaları hatta ki rahmetem ayçtı bilişimiydi. Okumuysan da, toşkiyim, bana Rusya'yım, Rubdu, Poslar, İki üç günler bu şeyden çıkmazdan yıkılıp, şuna kadar vakıyalar bugün. O sen kuan kalıp, urup taşışken ayam, inanmayan, kop gitmezdi ki. Kana kıpsan uzun balayını, başka karındaşları urdurup, inanmazdan urdurdun. Erkek kişi, tüdüm sübüyüm, erkek işine kısın, ben şimdi bari denem karşılıklıken. Beni kumup, öldürüp, kumup, buradan iki çıkarıp yana tırıltırıp yana kum. Şuna kıyım komentiyle dostu yaşayacağım da. Assalamu alaikum. Hürmetli Mehmon TV kanalının kuzatuvchilari. Biz siz bilen, kutulmagan insonlarımız bilen, kutulmagan suhbatlarımızla ulaşışta devam etmemiz. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz siz uchun biz uchun ijtimoiy tarmoqlar orqali mashhur bo'lgan raqqos yigitimiz, xoreograf Sherzodbek bo'ladilar. Assalomu alaykum Sherzodbek. Assalomu alaykum, xush vaqt bo'ling, rahmat. Sherzodbek, keling, avvalo suhbatimizni raqsga kirib kelishingiz bilan boshlasak. Chunki ayol raqqosalarimizga bu savolni bermaymiz. Chunki ular tabiiyki, raqqosalikka bolalikdan qiziqishi bo'lishi mumkin yoki oilasida san'atkorlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Qandaydir sabab bilan raqqosa bo'lishadi va butun umrlarini oxirigacha raqqosa bo'lib qolishadi. Hunar ular uchun bu hunar kasbga aylanadi. Siz raqsga qanday kirib kelgansiz? Raqsga kirib kelishimda avvalo rahmatli buvim sababchi bo'lganlar, 5.5 yoshimdan boshlab to'y marosimlarga olib borib, o'shatlarda birga o'ynaganmiz buvimlar bilan. O'shandan qiziqib aliyan saroylarga borganman. O'shatda raqs to'garaklariga qatnashib keyin qarasam raqssiz menga o'zi hayot yo'q, qiziqib yana darsga o'qish olib ketganman. O'qishda o'qiganman Respublika Strasburg kollejida. Ularni Respublika Strasburg kollejini bitirgandan keyin to'xtadim, balki всё уже raqs san'atini o'qidim bo'ldi desam yo'q. Menda yana ham raqsni o'rganish, o'quvchilarga dars berish qobiliyati, kuchliligini o'zim sezdimda xoreograf bo'lib ish faoliyatim olib bormoqdaman hozirda. Kimlarning raqslarini kuzatib borasiz? Endi bolaligimdan Parzdopani raqslarini ko'p kuzatganman. Juda ham ashaddiy muxlislarman. Hozir ham Parzdopani raqs maktabida xoreograf bo'lib ishlayapman, dars beraman kichkina bolalarga. Ularning raqslarini juda ham ko'p kuzataman va Muhabbat Qurbonova va Malika Qurbonovalarni raqslarini ko'p kuzatganman. Yurida Ismoilovani. Mana shu to'rtta raqqosa meni hayotimdagi eng kuchli raqqosalar bo'lib hisoblashgan. Hisob kak. Так, tasodda. Hozir bilmaydi. Mana shu to'rtta raqqosa hayotimdagi eng kuchli raqqosalar deb hisoblayman, chunki bolaligimdan, yoshligimdan mana shu to'rtta raqqosani kuzatganman. Ulardan nimalardir o'rganganman, harakatlarini, mimikalarini, qarashlarini shu to'rtta raqqosadan ozgina olib o'zim yo'nalishimga kelib chiqishda ularni raqslari menga turtki bo'lgan. Demak, hozirda Parizoda raqs ansambli raqs maktabi. Parizoda raqs maktabida xoreograf ustoz sifatida faoliyat olib borasiz. Ha. Demak, bilamizki, Parizoda o'zlarining ansambllari bilan to'ylarda xizmatda bo'ladilar. Siz ham to'ylarda xizmatlarga chiqqanmisiz yoki chiqish niyatingiz bormi? Yo'q, xoreograf har doim sahna orqasida faqatgina raqqoslarga, ya'ni balet artistlariga sahnalashtirib beruvchi inson hisoblanadi. Har doim. Xoreograf faqat raqslarni sahnalashtirib beradi, tayyorlab beradi. Raqqoslar uni sahnada, boshqa xizmatlarda ijro qilib berishadi. Men xoreograf sifatida Parizoda Ravshannani raqs maktabida yosh qizaloqlarga dars beraman.
qarin hozir mana yosh qizaloqlarga dars beraman dedingiz. Aynan ota-onalar sizga shogirdlikka o'sha qizlarini olib kelishayotganda ikkilanishlar bo'lmaydimi? Chunki baribir siz erkak kishisiz. Sizga to'g'ri ustoz xoreograf, lekin ko'proq endi baribir ayol raqqosalarga shogirdlikka berishadi. Sizga nisbatan ularda hech qanday nima deydi? Yomon fikr yoki yomon qandaydir tushunchalar yo'qmi demoqchiman. Endi avvalo raqs san'atida o'zimizni o'zbek milliy nimamiz bo'yicha uyalish, boshqa narsalar bilan mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Ko'pchiligi boshida qarshilik bo'lishdi, qarshi bo'lishdi. O'y erkak kishiga bermaymiz raqsga, u bu degan gaplar, so'zlar bo'ldi. O'sha internet tarmoqlarida videolarim ko'rib qolgan ota-onalar, siz keldingizmi, xursandmiz degan gaplar bilan yana ham menga motivatsiya berdi-yu, yana ham ishlagim keldi. Qizlarni olib kelishdi, bir hafta, ikki hafta dars o'tdik. O'sha bilishdiki, erkak kishi ham qizlarga dars bera oladi. Yana ham kuchli dars bera olishini ko'rishdi. Chunki baribir dars paytidagi bo'lgan voqealarni, elementlarni, qiyin harakatlarni, klassikiy harakatlarni uyga borgandan keyin bola baribir takrorlaydi. Biz mana shunaqa harakat qildik, mana shunaqa element o'rgandik deb ota-onasiga baribir aytib boradi. Ota-onasi mana shu narsani eshitgandan keyin, uje farzandida o'zgarish borligini bilgandan keyin farzandini olib kelish davom ettiradi va boshqa ota-onalarga aytib, bir-biriga aytib tushuntirgandan keyin, mana shu ustozga bersang, mana shunaqa o'rgatadi, mana shunaqa qiyin narsalar o'rgatyapti deb hammasini tushuntirib, bir-biriga tak nima desam, ularni bunani bir-biriga aytib tushuntirib, bola yig'iladi. Shogirdlaringizni qanday tanlaysiz? Shogird hech qachon tanlamaganman. Shogird shu paytgacha mana hozir raqs san'atida 15 yildan oshgan bo'lsa, o'zimga o'xshagan shogird topmadim. Chunki baribir ham ko'pincha qiz bolalarni shogirdligi olganim uchun qaysidir paytda ota-onalarini xarakterlari menga to'g'ri kelmaydi. Chunki farzandini shuncha yil tayyorlaysiz, tahlilsiz, moddiy taraflama boshqa narsa raqs san'atidan kostyumlar to'g'risida yordam berasiz-u, uje shogirdingiz katta bo'lgandan keyin ota-onasi qanaqadir qarshilik qilib raqs san'atiga yubormay qo'yadi. Konkurslarga tayyorlaysiz, konsertlarga qancha mehnat qilasiz, ota-onalari hattoki rahmat ham aytishni bilishmaydi. Shuning uchun oxirgi paytlari shogird olish xayolimga kelmagan. Shunchaki o'quvchim bo'lib qolishini va qanchadir muddatda raqs san'atini, raqsni to'garaklarda qatnashib, raqsni o'rgansin, sog'lik uchun, go'zallik uchun mayli, lekin yonimda bir umr qolib shogird bo'ladigan shogird hali ko'rmadim. Topmadim. O'zingiz shogird bo'lib yurgan davrlaringizni qanday eslaysiz? Avvalo mening birinchi ustozim Qazan Madrimova. Qoraqalpog'istondagi eng raqs, eng kuchli raqs kiyimlarini tikuvchi ustozim, juda ham yaxshi ko'raman. Birinchi ustozim mani kichkinaligimdan shu sahnaga olib chiqib, kichkina qoracha bolacha bo'lganman. O'shandan boshlab stadionlarda, sahnalarda, konkurslarda olib chiqqanlar ustozim. O'qishlarga kirib, ishlarga kirgandan keyin uje aytdilarki, sen o'zing yo'nalishingni topding, bo'ldi, o'zing ijod qur deganlar. Ungacha ustozim yonida bo'lganman. Har doim uylarda, xizmatda, yonlarda, xizmatda har doim. Endi xursandman shunday ustozda shogirdi bo'lishim bo'lganimdan. Chunki ulardagi hayotdagi so'zlari, motivatsiyalari men uchun juda ham kuchi bo'lgan raqs san'ati yana olib ketishimda. Ikkinchi ustozim Bahor Davlat raqs ansambli birinchi solistkalardan bittasi Damira Sagirova bo'lganlar. O'zbekiston xalq artisti Mukarramat Turg'unboyevaning shogirdlari bo'lgan. Birinchi Bahor ansamblini birinchi sostavlarda o'zlari o'ynagan. Xudoga shukr, hozir ham sog'-salomatlar. Vaqtimizga sog' bo'lsin ustoz. Juda yaxshi ko'raman ularni ham. Mana shu ikkita ustozim yanada meni raqsda kuchayishimda, raqsni davom ettirishimga juda ham turtki bo'lganlar. Shuning uchun ustozlarimni juda yaxshi ko'raman, raqsni rivojlanishi va
yangilanishiga o'zim xususan xushligini ham davom etdiman. Yoshligingizdan o'g'il bolasiz, balkim ota-onangiz yoki boshqa atrofdagilar, "Esa erkak kishisan, nima qilasan?" deb maktab davridan balkim sizga qaytarishgan bo'lishi mumkin demoqchiman-da. Endi boshqa kasbni tanlagin deb aytgan bo'lishlari mumkin. Bo'lgan, shunaqa voqea bo'lgan, juda ham og'ir botgan. Maktab davrlarida hech qanaqa ustozlarim, hech qaysi ustozlarim bol yer yig'ishdi raqsni o'g'il bolaga to'g'ri kelmaydi. Hech qaysi ustozim aytmaganlar. Bitta ona tili adabiyot ustozim, Shirin opa ustozlarim, mana shu har doim sani joying Toshkentda, bu yerda emas. Har doim o'sishing kerak deb baholarim besh baho qo'yib berganlar, poddeshka qilib berganlar. Maktabdagi ustozlarim yo'q, hech qaysi biri unaqa qilma deb nima qilishmagan. Bitta maktabdagi direktorim Toshkentga o'qishga topshirishda qarshilik qilib, juda ham ayamlar bilan urush qilganlar, juda ham nima bo'lgan. Shu qolgan ustozlarim unaqa qarshilik qilmagan maktabdagi. Oilaga keladigan bo'lsak, oilada dadamni ukalari qarshi bo'lganlar, juda ham raqs san'atini davom ettirishda Toshkent amakilarim. Dadalari ham ozgina qarshilik bo'lganlar. Bobongiz. Bobom juda ham qarshilik qilib, juda ham urushlar bo'lib ketgan Toshkentga o'qishga kelishimda, yo o'qish davom ettirmaydi, chunki maktab bitirgandan keyin o'zi kollejga topshirishingiz kerak-ku, darsni o'qishingiz kerak. O'shanga o'qishni topshirishda ayam borib shunaqa raqsga o'qishga ketyapti Toshkentga deganda rosa janjallar bo'lgan. Juda ham uyga kelib o'qimaysan deb Toshkentga mana rosa ham urib do'poslab 2-3 kunlab to'shakdan chiqmasdan yig'lab shunaqa voqealar bo'lgan. Rosa ham qon qilib urib tashlashgan ayam indamagan. Mayli nima indamagan, indamagan, lekin 3-chi kuni ayam ayalar kelgan, buvim kelganlardan rosa yig'laganman buvimga. Shunaqa bo'ldi, kelishdi, menga qarshilik qilishdi o'qishga topshirishimga degandan keyin buvim aytdiki, ayamga aytdilar, "Bola saniki, qatta o'qitishdi, qatta ishlatishdi, sen o'zing bilasan. Shuncha talant, shuncha yil o'ynagani qolib ketmaslik kerak. Qanaqa qilib san o'zing bolangni boshqa qarindoshlarga urdirib, indamasdan o'tirding?" Buvim gapirdilar. Keyin ayam bobom uylariga bordida indamadilar. "Bolani tuqqan men, qatta o'qitishdi, qatta ishlatishdi, o'zim bilaman" deganlar. Keyin shu bilan dadamga aytganmiz. U paytda dadam Moskvada ishlardilar. Hozir Moskvada ishlayaptilar. Keyin dadamga aytganmiz, dadam qarshi bo'lgan. Juda ham qarshi bo'lgan erkak kishi, tudim sudim erkak ishini qilsin deb ham endi baribdan ham qarshilik qilgan. Shu bilan ayam rossa ham siqildilar. Birdaniga сразу obeddan keyin esimda, hali ham esimda bor. Shunda ketganmiz. Ustozim uyiga borganmiz. Shunda bir paket pulni qo'ygan. Mana pul, mana bola. Sizni xudoga bolani sizga topshirganman deganlar. Все, boshqa hech qanaqa narsa bo'lmagan, ustozim shu olib ketgandan Toshkentga borib, все, sani joying mana shunda, o'qishing kerak, ishlashing kerak. Olib kelganlar ustozim Toshkentga, Qazamadrimova. O'shandan keyin bu yerda Toshkentda Respublika Strasirk kollejida Galina Vladimirovna 13 oktyabr kuni kecha yaqinda 75 yoshga to'ldilar, yubileyni tug'ilgan kun bo'ldi. Juda ham yaxshi ko'raman ustozim ularni ham. Mana shu ustozni qo'lida o'qidim, o'rgandim. Shirzotik, shirzotik deb har doim podeshga qilganlar. Mana shu ustoz menga motivatsiya bergan. Ya'ni ham anaqa qilgan. Keyin shu Respublika sirk kollejida o'qib yurgan paytlarimda televideniyaga chiqib, ko'rsatuvlarga chiqqanimda o'sha menga qarshi bo'lgan qarindoshlarim maqtanishgan. "U mani nevaram televizorga chiqdi, televizorda o'ynayapti, ko'rdik biz" deb rosa ayamga telefon qilib tabriklashgan. O'sha paytdagi mana bu yerdagi tiqilib turgan gaplar, yig'i
kimga aytishni bilmaysiz-da. Mana shu narsalar bolaligini juda ham esda qolgan. Bilmadim endi nima yo'naqa qilishgan, hayronman, men yomon ishga kirganim yo'q. Shunchaki u paytda balki shu raqs san'atiga bo'lgan odamlarni ko'z qarash boshqacha bo'lgani uchun menga qarshilik qilgandir. Bilmadim, o'sha yoshligimdagi o'sha davrlarni eslasam juda ham bir g'alati bo'lib, men bitta tiqilib qolgan gaplarni hozirlayman. Bugun o'sha gaplarni aytish vaqti keldi demak. Bilmadim. Juda ham yomon qarshilikda bo'lgan. Endi bilmasam nimaga unaqa hayron qolaman hozirgacha ham. O'shanda dalish o'qishni davom ettirganim uchun hozirgacha ham qarindoshlarim menga qanaqadir, ya'ni dadam qarindoshlarim qanaqadir menga yomon qarashlar bilan gaplashishadi, yomon qarashlar qarashadi. Balki bilmadim, endi o'zlari bilishadi. Hozir nima degan bo'lardingiz ularga? Mayli omadlarini bersin. Chunki oldilarida farzandlari bor mana. Qiz farzandlari bor, o'g'il farzandlari bor. O'g'il farzandlari ham menga o'xshagan raqs sevuvchi bo'lib katta bo'pti ekan. Mana qaytar dunyo. O'sha paytlari meni o'qishga ketishimda qarshilik bo'lgan tog'alarimiz mana hozir o'zini farzandlari menga o'xshab raqs sevib qatti turib olibdi ekan. Raqsda o'qiyman deb. Mana qaytar dunyo. O'qitsinlar, ko'rsinlar mana o'zlarini ayam o'rniga qo'yib ko'rsinlar. Lekin men ularga o'xshab, ularni uyiga borib, farzandlarini urib, yuzlarini qonatib o'qimaysan demayman. Mayli, omadini bersin, chunki har kim o'zini sevgan ishini davom ettirishi shart. Chunki yurak xohlayaptimi? Buni o'zingiz xohlagan ishni buni ishlamasangiz bu keyin afsuslanasiz. E'tibor berdim. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaringizga. Sherzodbek hech qachon joy tanlamaydi raqs tushishga. Ha. Tog'mi, xirmi, suv bo'yimi yoki to'rt devor orasimi hamma joyda raqs tushib ketaveradi. Qanday qo'shiqlardan ilhomlanasiz? İlhom kelishini sezmay qolaman ba'zi paytlari. Shu o'tgan kuni ham prosta uxlab yotgan joyimda ham o'rnimdan turib ketib o'sha qo'shiq xayolimga kelib qolgan. O'ynamasam bo'lmaydi hozir. Sirozi o'ynashim shart. Navushnik savolib yotgan joyimda harakatlar bilan o'ynayman, mashinada. Yotgan joyimda mimikalar qilib ilhom o'ynashim kerak, lekin tong 3:30 qanaqa o'ynaysiz yotgan joyingizda? İlhom kelishini bilmay qolasiz. Har xil qo'shiqlardan ilhomlanaman. Yangi yuragingizga yetib kelgan qo'shiqlarda o'ynamasam bo'lmaydi. Endi menga o'g'il bola bo'lganim uchun to'yga chiqish mumkin emas. Qanaqadir nimalar bo'yicha sahnaga chiqish mumkin emas. Sahnaga to'ylarga faqat o'g'il bolalar, erkakcha raqslar bilan chiqib turaman. Faqat yana Parzdor Ravshanovni iltimos qilsalar, aytsalar yoki bo'lmasa boshqa tanishlarimni xizmatlarda bo'lsa, o'zim bor o'ynab beraman, lekin erkakcha raqs. Ayollar raqsini ijro qilib bo'lmaydi sahnada yoki to'yda. Mumkin emas, chunki bizani o'zbek mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi bu narsa. Faqat men o'rgatib beraman. Faqat o'qituvchi, pedagog, xoreograf bo'lib bolaga dars berishi mumkin. Oldingi ishlagan joyimda direktorim shu darajada ham meni qanaqa desam tuhmatlar bilan har xil siquvlar bilan nima qilib tashlaganki menga psixologicheski botib o'rganib qolganman. Hozirgi paytda to'yga chiqishga ham erkakcha raqsni to'yga chiqishda ham erkakcha raqsni sahnada o'ynashga ham qo'rqib qolganman. Shunaqa tuhmatlar bo'lmasin, boshqa gaplar bo'lmasin deb. Yo'q, Parizotopa o'zlari yaxshi gaplar bilan motivatsiya berib, siz kuchlisiz, chiqishingiz shart, xalqqa ko'rsatishingiz kerak talantingizni deb motivatsiya beradilar. Joy tanlashga keladigan bo'lsak, обязательно u orqada albatta yaxshi ko'rinadigan, videoda yaxshi ko'rinadigan joy tanlab, keyin o'sha raqsni
umuman raqs tayyorlamas ekanman, hayr qarab ko'rsam. Faqatgina o'sha onlayn darslarimni tayyorlab o'sha Moskvaga, Tojikistonga, Qozog'istonga, Almatiga, Shimkentga jo'natganman onlayn raqslarni. Lekin hech o'zim Instagram tarmoqlaridagi raqslarni hech qaysi birini tayyorgarlik ko'rib, postanovka qo'yib qo'ymas ekanman. Çünkü kelib turgan ilhom improvizatsiya deyiladi-ku, mana shuni kelib turgan ilhomni bitta-ikkita eshitasiz, sразу o'ynab borasiz. Bu keyin qaraymanda menda shunaqa harakat bormi deyman. Ba'zi paytlar mana O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Muhabbat Qurbonova ham o'zlari ko'rib tan berganlar. Menga ularni aytgan gaplari sizdagi improvizatsiya juda ham kuchli, topilmas harakatlarni topasiz degan gaplari ham juda ham menga kuch bo'lgan. Uşanma yani improvizasiya qilib, yana ham o'ynagim keladi. Uşan uchun men hech qanaqa joy tanlamayman. Asosan o'tda raqs ku, raqs ko'rsatib berishim kerak, joy emas. Prosti joy men uchun kattaroq bo'lishi kerak va o'ynashga qulay bo'lishi kerak. Qulay bo'lishi kerak. Hozir e'tibor berdim. Ayrim mimikalaringiz Parizodaga o'xshab ketyapti. Endi o'z-o'zidan savol tug'iladi. Siz Parizodadan o'g'irlaganmisiz yoki Parizoda sizdan o'g'irlaganmi bu mimikalarni? Yo'q, hech kim o'g'irlamagan. Men ularni ashaddiy muxlisi bo'lganim uchun, bolaligimdan, yoshligimdan ularni ashaddiy muxlisi bo'lganim uchun ulardagi ko'z qarashlar, yuz tuzilishlar, mimikalarni ulardek ijro qilishga harakat qilganman, chunki ularni ashaddiy muxlisiman-ku. Ulardek harakat qilganman, ulardek o'ynashga. Lekin ular ayol kishi bo'lgan uchun ularga yarashadi. Baribir ular Parizoda. Men erkak kishi bo'lgan uchun menga sal yarashmaydi-yu, lekin ularni yaxshi ko'rib, muxlislik qilganim uchun ulardek o'ynashga harakat qilyapman. Harakatlarimiz boshqa-boshqa. Menda juda ham neobichni boshqacha harakatlar. Ularda haqiqiy chapancha usul, haqiqiy oldingi davrdagi boshqacha harakatlar ishlatilgan, chappanchasiga ishlab beradilar. Ular chiroyli ularga yarashadi. Ammanda qanaqadir ulardagi mimikani olishga harakat qilganman. To'g'ri qilib aytganda, men ulardan o'g'irlaganman. Lekin o'g'irlamaganman, ularga o'xshashga harakat qilganman. Mimikalarimiz va ozgina-ozgina ba'zi paytlar harakatlarimiz o'xshab ketganligi sababli Parizoda Ravshanovni o'zlariga, yonlariga olganlar, Parizoda raqs maktabiga xoreograf qilib ishga joylab qo'yganlar, o'zlarining yonidaman. Kommentariyalarni o'qib chiqdim-da, qani Sherzodbekning muxlislar qanday fikrda u haqida deb. Ko'pchilik savol bergan, nima? Nima uchun erkakcha raqslarni sahnalashtirmaysiz deb. Birinchidan, internet tarmoqlarida erkakcha o'ynasam, xalqqa qanaqadir yetib bormayapti. Bilmadim bu narsani, yoki menda uzi ayollar raqsiga bo'lgan qonim singib ketganligi uchun balki yo erkakcha raqsni xalqqa yetkazib bera olmayapman. To'g'ri bitta-ikkita raqslarim tarqalgan, ko'rgan erkakcha raqslarimni xalq, lekin baribir ham xalqni yuragiga ayollar raqsi yetib borgan. Unda ham faqatgina ayollarning yuragiga. Ha, erkaklar ko'pincha meni tomosha qilishmaydi ular. Faqat ko'rib o'tib ketib qolishi mumkin, o'tkazib. Hozir aytdim, shuni haqiqatan ham. Sizni asosan ayollar kuzatar ekan-da? 70%. 70% ayollar kuzatar ekan. Ular tomonidan qandaydir tanqidlar ham bo'lganmi? Tanqidlar bo'lgan, juda ham mana Qoraqalpog'istondagi bitta ayol bilan juda ham urushgacha borganmiz bitta kommentariya ustidan. Juda ham menga yomon kommentariyalar yozgan, o'chirsam boshqa nimalardan ham yozgan boshqa profillardan ham. Kelichkasiga kirib yotganman, men sizga nima yomonlik qildimki menga mana shunaqa mana shuni. Kommentariyalarga keladigan bo'lsak, yomon kommentariya bir ikki marta bo'lgan, shu Qoraqalpog'istonda bitta ayol yozgan, juda ham har xil profillardan kommentariya yozib, juda ham odamga yerga urib, odam yerga urib yuboradigan darajada kommentariya yozgan. Keyin asabim chiqdi, juda
Nima qila olmadim? Nechkasiga kirib aytdim. Mazga nima yomonlik qildim? Ustam menga mana shuncha kommentariya yozib, mani o'zi nima desam, mani ko'mib, o'ldirib, ko'mib, birdaniga chiqarib, yana tiriltirib, yana ko'mib, shunaqa ham kommentariya yozib tashlashganda hayron qolganman. Hammasi bitta ayol kishidan, erkak kishidan bo'lsa, mayli erkak kishi sokib, mana u bilan sokishib, sen o'sha paytda to'xtaydi. Agar yomon kommentariya bo'lsa erkak kishidan. Ayol kishi darsi boshqa anaqalar bilan profillardan yozib davom etgan. Keyin bir paytda qarasam, u istoriyasiga mana videolarimni qo'yib, shunaqa yomon gaplar yozishni boshlabdi. Keyin mana uning profiliga kirdim-da, rasmiga olib, mana ham chiroyli gaplar bilan istoriyamga qo'ydim. Keyin u ayol kishi, endi mana sen menda sal ozgina patvichiklar, kuzatuvchilar ko'p bo'lgani uchun u ayol kishi nima qilganki bilmadim, orqasidagi ahraniyimmi yoki tanishimmi bilmasam, o'sha Qoraqalpog'istondan qanaqadir, men u kishini tanimayman, lekin o'sha kishiga aytibdilar, mana bu mana Instagramda so'kdi, haqorat qildi deb aytibdi. Lekin u ayol kishining o'zi mana shunaqa, ayol kishining o'zi shunaqa kommentariya yozgan. Keyin u haligi ahraniyimmi tanishimmi bilmadim, haligi kishi ham chiqib olib, mana videolarimni qo'yib yuborib, u naqa bunaqa qaruvchi juda ham endi ko'rsatuvda aytib bo'lmaydigan gaplarni aytib, istoriyada rosa haqorat qilgan. Unga mayli indamaganman, bu bilganini qilsin, man unga yomonlik qilmayapman, просто u menga kommentariyada shunaqa qilib yozgan, lekin men ham unga atfet qaytarganman. Lichni o'ziga, lekin videosini tagiga kirib kommentariya yozmaganman. Kommentariya shu yomon kommentariyalar shu. Shu bo'lgan janjal bo'lib ketgan, yomon janjal bo'lib ketgan. Keyin shu darsi shu shunaqa istoriyaga qo'yib yubordi haligi ayolni tanishib. Men narsani chiday olmadim, keyin Qoraqalpog'istonga bordim. Haligi bolani topdim. Teatrda oldida kelish gap ko'rishadigan bo'ldi. Yo'q. Siz haligi bola telefon o'chirilgan kelmadi. Ha bo'lmasa nimaga u ayol kishini tanimasang, yonini olib istoriyada meni so'kasan, bilmaydigan bo'lsang? Yo'q, Instagramda u meni bloklab tashlagan, yo'q, javobim kelmadi. Bunaqa qilib erkakcha gaplashamiz deb duh bilan kuch bilan aytib turib, men borsam u kelmasa, endi bu yerda kim? Erkak. Fot. Erkak. Ko'pchilik sizni hunaringizni endi baribir sizga hunar bo'ldi, xoreograflik, ko'pchilik xudo bergan talant degan. O'zingiz nima deysiz? Albatta xudo bermasa, xudo yo'qtirmasa, odamlarga raqs san'atini yetkazib berishingiz qiyin. Ne to'g'ri, mana faqatgina raqs san'ati emas, boshqa kasblarda ham xudo yo'qtirmasa qiyin, bu juda ham odam o'zidan chiqish. Oddigina bir tikishda ham, oddiy dizaynerlikda ham, odamlarga o'qadigan kiyimni yaratishda ham baribir ham xudo iste'dod bermasa, talant bermasa, u narsani odamning o'zidan qo'y. Tushunarli. Qaysi mashhur san'atkorlarning konsertlarida raqs ijro qilgansiz? Hech qaysi san'atkorlarda. Bilmadim. Orzu bo'lganmi, chiqish niyati yoki bo'lgan? Bo'lgan. O'zbekiston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovning yonlarida bitta o'zim sola, ya'ni o'sha yakkaxon raqs ijro qilish orzum haligacha va bolalikdan eshitib kelganman ularning ashulasini, Alisher Fayzning ashulasini bolalikdan maktablarda o'ynab kelganman. Shuning uchun o'sha bolalikdan orzu bo'lib qolgan orzuim hali ham Alisher Fayzda, Ozod akani konsertlarida bitta solo, bitta yakkaxon o'ynash. Unda o'zi yoshim kattarib ketdi, balki o'zi o'ynamasam kerak. Arman bo'lib qolsa kerak, bilmadim yana. Endi ayni davrdasiz deb o'ylayman. Yo'q. Nega bu savolingizga shunaqa javob berdim? Chunki bizadan keyin ham texnikasi kuchli, yosh, kelishgan raqqoslar kelmoqda, chiqmoqda-da. Ozod akani konsertlarda, rejissyorlarda nima qilsiz, uzun yosh katta raqqoslar o'ynashmaydi. Faqat yoshlar. Chunki sahnada uzun yosh katta raqqoslar o'ynashmaydi.
yaş yaşırak kasalar onu yaşadı. Aynen demek ki yenge savolumunu bermasaman bo'ladi menimcha. Lekin mayli bir berib o'tay. Aynen. Raqs bo'yicha yana yakkaxon konsert berish niyatingiz bormi-da demoqchi edim. Raqs bo'yicha yakkaxon konsertlarim har yili berganman. Shunchaki biz viloyatda ijod qilganimiz uchun, viloyatda ishlaganimiz uchun bu Toshkent shahriga yoki xalqqa ko'rsatmaganmiz internet tarmoqlari orqali. Nima uchun? O'zim konsertlarim uchun avtorski musiqalar yozdiraman. Qancha kostyumlarni, raqs kostyumlarni tuni bilan tikib chiqaman, boshqalarga beraman, kunlar repetitsiya qilaman, shuncha mehnatni oddiy bir qisqa gap bilan aytganda, shunchaki xalqqa shuna bir internet tarmoqlari shunda ko'rsatib qo'yishni xohlamadim. Shuning uchun internet tarmoqlariga qo'ymaganman konsertlarimni. Har yili o'zim ochgan konsert, har yili o'zim ochgan ansamblim bilan hisobot konsert dasturimni xalqqa berib kelaman. Hozir endi Parzi Ravshanovnaning raqs maktabiga kelganman. Bu yil endi xudo xolasa Toshkentda hisobot konsertimizni beramiz. Birgalikda Parzi Ravshanov bilan. Ha, birgalikda demak. Parizoda o'zlarining yakkaxon konsertlarini berish niyatida. Yo'q, raqs maktablarini. Ha, raqs maktabi. Hali bu shunchaki biz maslahatlashdik, niyatimiz, xudo xolasa endi raqslarimiz ko'paytirib, mana bu yosh qizaloqlarni sahnaga chiqadigan, sahnada chiroyli o'ynaydigan qilib tayyorlaganimizdan keyin albatta xudo xolasa Parizda Ravshanovnalar ruxsat berganlar, nima bilan maslahatlashib, Parizda opa bilan xudo xolasa Parizda raqs maktabini hisobot konsert dasturini o'tkazamiz. Aytib o'tdingiz, kostyumlarimni hattoki o'zim tikaman deb. Haqiqatan ham, demak, tikish ham qo'lingizdan keladimi? Ha, ozgina. Ozgina. Raqs, o'zingiz raqs qo'yganingizdan keyin o'sha raqsga kiyim ham o'ylab topishingizga to'g'ri keladi. Yoki kimdandir olib turishingizga to'g'ri keladi. Lekin kim o'zini tikkan kostyumini, o'zi uchun tiktirgan kostyumini, ansamblni, kostyumini menga berib turishi kelmaydi hech kim. Ba'zilar berib turish kim berib turishi mumkin, lekin hamma ham emas. Shuning uchun mayli ota-onalar yarim pulni yig'ib bersa ham, mayli o'zim oyligimdan ketsa ham, yemasam ham, ichmasam shu konsert yaxshi bo'lsin, chiroyli o'tsin, zo'r bo'lsin deb tuni bilan uxlamasdan tikib, har xil mashinalarda, qo'l mashinada, elektron mashinalarda naqshlarni qo'yib raqsni sahnada chiroyli ko'rinish uchun tuni bilan uxlamasdan bo'lsa ham mehnat qilib olib chiqqanman raqs bolalarimni raqs bilan. Qarang, hozir siz raqslar sahnalashtirmaysiz. Buyurtma raqslar sahnalashtiraman. Bilmadim. O'zbekistonda kam buyurtma, ya'ni raqs sahnalashtirib bering deb kam iltimos qilishgan. Har doim shu Qozog'iston mani raqslarim orqali qo'y bergan raqslarim orqali ko'rikdalarda gran-pri olgan, birinchi o'rni olishgan. Даже mana o'zim ansamblga qo'ygan raqslarim shunda yana qo'yib ham berganman. Videolarni ham tashlab berganman Qozog'istonga. Shimkentda juda ham ko'p mani raqslarim ijro qilishadi. Tojikistonda 2 marta raqs sahnalashtirib berganman Tojikistonga. Biz просто biz kelishganmiz, kimligimiz sir saqlanishi kerak, shunchaki. Bu men uchun baxt. Nima uchun baxt? Shuncha xalq artistlar turib, "Imini menga raqs qo'yib bering" deb aytgani, men uchun bu juda ham bu baxtda, haqiqatan ham. To'g'ri, biz kelishuv asosida, pul bilan kelishuv asosida qo'yib beraman raqsni, lekin baribir ham xursand bo'laman. Nimaga? Mualliflik huquqi ularda bo'ladi. Shunday? Ularda bo'ladi, lekin baribir ham ba'zi paytlar xalq bilib qolishar ekan. Bu Sherzodning harakati. Bu Sherzod stili deb bilib qolishadi ba'zi paytlar. Buni so'raganimning sababi to'ylarga chiqib raqqosalarimiz pul topishadi-da, endi mablag' tomonini aytmoqchi bo'ldim. Siz qanday qilib masalan o'zingizni kuningizni ko'rasiz? Bitta xoreograflik bilan
nimadir orttirib bo'lmaydi. To'g'ri, bu gapingizam. Hozir faqat Parijda Ravshanani raqs maktabida xoreograf pedagog bo'lib ishlayapman. Va bundan tashqari ikkita bog'chada raqs sahnalashtirib beraman. Shu kichkina-kichkina. Ustalar 2 yoshlar shunaqa hali lalichkalar bittasini bor to'g'irlab qo'lini to'g'irlab kelsangiz, bu yerda ikkinchisi o'tirib olishadi. Endi bunisini to'g'irlab, joyini to'g'irlab kelsa, uchinchisi yig'lashadi, tur deb endi ozgina ovozingizni ko'tarsangiz, hammasi birdan yig'lashadi. Buni uni to'g'irlab kelguncha bunisi уже lalichkaga o'xshab yurib qochib ketadi. Juda ham endi tarbiyachi opalarimizga rahmat. 2 yoshlarliklarda mana shularga amallab qiyin bo'lsa ham raqs o'rgatyapman endi. Yashash kerak, ijod qilish kerak. Ko'pchilik aytganda, masalan, raqsni o'zingiz aytdingiz, go'zallik va sog'lik uchun deb. Kommentariyalarda o'qib qoldim, muxlislaringiz nima uchun shuncha raqs ijro qilsangiz ham, shuncha energiyangiz bo'lsa ham ozmagansiz deyishganda. Endi bu savollarga ularning bu bergan savollariga mana shu yerda javob bersangiz. Men birinchidan ilhomni ovqatdan va qanaqadir har xil mana spirtli ichimliklar emas, Pepsi, Cola, mana shunaqa Fanta shunaqa ichimliklarda ilhom beradi. Muzdek ichimlik bo'lsa, qanaqadir shunda ichsangiz bir ham mazza qilasiz-ku, bir ham chanqab turgan paytingiz, mana shunaqa paytda qorin och, qorin to'ydirib shunaqa ichimliklar bilan sразу ilhom kelib qoladi. Qanaqa qilib qorin to'q Pepsi bo'lsa-yu o'ynagiz kelmaydi. Mana shunaqa qanaqadir ilhomlanaman ovqatdan. Va bizani oldindan mana suyagimiz как qalin bo'lgan. Men ozmayman. Ozsam ham ozgina qornim ketishi mumkin bo'ldi. Undan ortig'iga yo'q, chunki bizani suyagimiz og'ir bo'lgan. Ayamni o'zlarida ham sal ozgina suyaklari og'ir, lekin semiz emas. Dadam ham suyaklari og'ir, qalin bo'lgan. O'shaning uchun biz semiz ko'rinamiz, lekin semiz emasmiz. Men semiz ko'rinishim mumkin, ozgina qornim bor. Chunki ovqatdan. Sherzodbek, raqs sabab nimalarni topdi, nimalarni yo'qotdi? Raqs sanatidan raqs sabab ishlarsa yo'qotmaganman, prost shunchaki vaqtim ketgan, qaysidir joylarda ishlab o'sha vaqtim uchun ketkazgan yoshligim uchun achinaman xolos. Mehnatim uchun emas. Chunki yosh bolalarga, qizlarga dars berib, mehnat qilib ozgina bo'lsa ham o'sha bolaga, o'sha ruhni farzandiga yordam bergan hisoblanaman. Shunchaki meni qadrim bilmagandan keyin, meni hurmat qilmagandan keyin u joyda ishlab vaqtimni ketqazganim, yoshligim ketqazganimga achinaman xolos. Qolgan yo'q, hech narsa yo'qotmaganman qolganda. Hammasini ham aytib berishim ham qiyin. Topganlaringizchi? Topganlarim o'zim tikkan kostyumlar. Birinchidan, ikkinchidan topganlarim shu har xil joylarda improvizatsiya raqslar qilib mana shu videolar mani va kuylar, musiqalar topganlar mana shu mani boyligim. Bilmadim, o'zimni ham o'ynagan ba'zi paytlar o'ynagan videolarim qarab mana shunaqa harakatlar bu mumkin emasda raqslarda bunaqa harakatlar qilish. Ko'p videolarni o'chirib ham tashlayman. O'zi buni boshqa xoreograflar ko'rsa g'azabi qo'zib, mumkin emas bunaqa harakatlar, chunki boshqa raqs san'ati bilan o'zbek raqs san'atini aralashtirib raqs o'ynasam mumkin emasda u narsa. O'shani shunaqa aralashib qolgan videolarni o'chirib tashlayman. Boyliklarim birinchi o'rinda Allohga beqatta shukr. Onam mani
eng katta boyligim shu raqs san'atidagi turib olgan bolamaniki qatta o'qitishda qatta ishlatish o'zim bilaman deb. Rahmat Sherzodbek, bugungi sizni aynan taklifimizni yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun, chiroyli suhbat uchun, albatta boringizni borligingizni ko'rsatib berganingiz uchun rahmat. Rahmat sizga ham, taklif uchun katta rahmat. Xursandman siz bilan tanishib, maroqli suhbat uchun sizga katta rahmat. Boshqacha harakatlar ishlatilgan, chappanchasiga ishlab beradilar. U chiroyli ularga yarashadi. To'g'ri qilib aytganda, men ulardan o'g'irlaganman. O'y erkak kishiga bermaymiz raqsga. Ota-onalari hattoki rahmat ham aytishni bilishmaydi. O'qimaysan deb Toshkentga mana rossam urib do'poslab 2-3 kunlab to'shakdan chiqmasdan yig'lab shunaqa voqealar bo'lgan. Rossam qon qilib urib tashlashgan ayam indamagan. Qop ketmaslik kerak. Qanaqa qilsan o'zing bolangni boshqa qarindoshlarga urdirib indamasdan o'tirding. Erkak kishi tudim sudim erkak ishida qilsin deb ham endi baribir ham qarshilik qilgan. Meni ko'mib o'ldirib ko'mib birdaniga chiqarib yana tiriltirib yana ko'mib shunaqa ham kommentariyalar yozib tashlashganda.